Sardor? Sardor? Ha, Firuze, yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Çərçəmə yapsın mı? Tuzlu musunuz? Kursatuğumuz başlandı. Salamlaşışımız gerek. Onda başlayın. Sizden bola qalsın, her halde irkelerimizin hürmeti var. Albatta. Assalomu alaykum, MTV telekanalining va qolaversa Shirchoy dasturining aziz muxlislari, barchangizga boshlangan yangi kun muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Boshlanayotgan kuningiz sizlarga fayz va baraka olib kelsin deya ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Sardor, yana internetmi? Internet. Nima qilaychi, judayam ko'p kerakli bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar yozilgan. O'qimaslikni umuman iloji yo'q. Sir bo'lmasa, hozir qanday ma'lumot o'qiyapsiz? To'g'risini aytsam, hozir o'qiyotgan ma'lumotim, mana xabaringiz bor, ertaga 9-fevral, bobomiz Mir Alisher Navoiyning tavallud kunlari, to'g'rimi? Ana shu haqida qiziqarli maqolalar yozilgan ekan, shuni o'qiyotgandim. Qoyil, vaziyatdan a'lo darajada chiqib ketdingiz. To'g'risini aytsam, Feruza, ertalabdan urushish, tortish, kayfiyatni buzish niyatim yo'q. Yaxshisi siz hozir fitness daqiqa sahifasiga navbat bering, zora birgalikda mashqlarni bajarsa kayfiyatimiz ham ko'tarilardi. Demak, azizlar, odatimizga ko'ra Shirchoyda fitness daqiqa. Ketdik. Fitness daqiqa sahifasini tomosha qildik. Endi esa studiyamizga ilk mehmonlarimizni taklif etishimiz mumkin. Ularni hozircha tanishtirmaymiz, shunchaki tinglaymiz va ular tashrif buyurishadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bu gulshan soz ekan soz ustiga soz Yetkeli keldik Vay ay imtini şad eyleb Şırçay içgeli Kepsiler, hoş kepsiler, merhabalar. Merhabalar. O joylarını bemalol egallab olishinglar mumkin. Shirchoyga marhamat qilasizlar. Biz tashrif buyurgan mehmonlarimizga Shirchoy taqdim etamiz. Shirchoydan ichib maza qilib suhbatlashamiz. Biz ham xursandmiz, Sardorbek. Katta rahmat. Sizlar bilan birga studiyamizga Munisa xonim tashrif buyurganlar. Suhbatimiz so'ngida sizlar uchun ajoyib sovg'ani taqdim etamiz Shirchoy dasturi nomidan. Qabul qilib olasizlar. Marhamat Munisa xon, jarayonni boshlashingiz mumkin. Biz esa suhbatimizni boshlaymiz. Qo'shiq etib kirishingizdan kayfiyatingiz aloligi ko'rinib turibdi. To'g'rimi? Albatta. Ertalabdan qo'shiq aytirib qiynab qo'ymadikmi? Yo'q. Qo'shiq aytishni yaxshi ko'ramiz. Biz uchun bu katta baxt qo'shiq aytish. Bizni
ishxonamizda shu ertalabdan mana shunaqangi kayfiyat bilan boshlanadi bizning ishimiz. Mana shunday qo'shiq aytish bilan boshlanadi. Qo'shiq aytish bilan boshlanadi. Juda ham yaxshi. Qadrli muxlislar, ko'rsatuvimizning ilk ijodkorlari Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrining aktyorlari Nurbek Mamatov hamda Musallam Dadajonova bo'ladilar. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat. Xush vaqt bo'ling. Mana ertaga Hazrat Alisher Navoiyni qolaversa 14 fevral kuni Bobur Mirzoni tavallud kunlari. Tayyorgarlik qizg'in ketayotgan bo'lishi aniq. To'ppa-to'g'ri. Albatta, endi teatrimiz musiqali teatr, mana o'zingizlar guvohi bo'ldinglar kirishimizdan. Ashular bilan boshladik, Musallam Xon Dadajonov bilan. Endi Muqimiy teatri ustozlar tamal toshini qo'ygan bir muqaddas sahna, muqaddas sahnaga ega dargoh deb hisoblaymiz. Endi u butun bir boshli xazina deb bilsak, u xazinadan qay darajada foydalanishimiz biz yoshlarga bog'liq. Sardorbek endi qolaversa, biz buyuk alomalarimizni, xalqimizni, millatimizni faxri bo'lgan o'sha buyuk bizni bobolarimiz Hazrat Mir Alisher Navoiyni, Zahiriddin Muhammad Boburni tavallud kunlariga bag'ishlangan spektakllar jarayoni qizg'in ketyapti. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, teatr va kino aktyori, ajoyib rejissor, teatrimizning bosh rejissori Boyir Xolmirzayev tomonidan sahnalashtirilayotgan Bobur shoh spektakli repetitsiya jarayonlari ketyapti. Hamma albatta qiziqib repetitsiyada qatnashmagan o'sha spektaklda yo'q odamlar ham kirib ko'rib hamma o'ziga kerakli narsani olyapti. Ijod haqidagi suhbatimizni birozdan keyin davom ettiramiz. Hozir bolalikka qaytamiz. Tashrif buyurgan mehmonlarimizga bolalik haqidagi savollarni bersak, to'g'risi bir tabassum bilan yodga olishadi-da, ana shu narsani o'zligi eslab gapirib berishadi. Lekin Nurbek aka, sizning bolaligingiz to'yo bag'rlarida o'tgan, to'g'rimi? Sizni ozgina bo'lsa ham bolaligingizni eslaylik. Rahmat Sardorbek, rahmat. O'zi aslida intervyu berayotgan inson faqat bolalik haqida to'g'ri gapiradi deyshatdi. Qashqadaryoning Hazrat Langirota degan tog'li bir qishlog'ida yangi sog'ilgan sutdan shirchoy hali ham o'sha shirguruch qilib berardilar bu jonim, shirchoy qilib berardilar. U shirchoy ichganda albatta uni ta'riflab berish qiyin. Uni hozir bir uning uchun bir juda ham chiroyli gaplar topa olish kerak, u uni o'zi emas. Mana shuni ichsangiz keladi shu gaplar. Mana shirchoyni ichsangiz. Ichamiz, bolalik eslaylik. Shuni bolalik uchun. Muqimiy teatriga qabul qilinayotgan aktyor yoki aktrisalar ovoz jihatiga ham qarab qabul qilinadi, to'g'rimi? Agar kuylash qobiliyati bo'lmasa, men aktrisalik qobiliyati qancha mukammal darajada bo'lsa ham qabul qilinmaydimi? Chunki bizda birinchi o'rinda ovoz turadi, chunki musiqali teatr degan nomi bor. Shu uchun ham birinchi bizning teatrda birinchi o'rinda ovoz hisoblanadi. Albatta, aktyorlik ham birgalikda. Endi Sardorbek, Musallamxon gaplari qo'shimcha qilmoqchiman. Har bitta ijod namunasini ijodkorlarni ham o'ziga xosligi bo'ladi. Masalan, sizni yoki Ferzoxonni yoki bizni. Umuman teatrlar orasida biz teatrimizni ham o'ziga xosligi shundan deb bilaman. Ajralib turadigan tomon jihati shunda, chunki musiqali teatr bo'lganligida. Unda ariyalar chiroyli, o'zimizning xalqimizning milliy qadriyatlari kuylanadi. Chiroyli xonishlari bor. Endi bir maqtab qo'yay, Sardorbek. Dramatik rollar bo'yicha ham aktyorlarimiz mahoratlari juda kuchli. Komediya spektakllarida ham mahoratlari kuchli. Lekin asosan bizni teatrimizda jonli orkestrda jonli ovozda maza qilib kuylash bu baxt deb. Albatta. Hattoki shunaqangi bir aktyorlar borki, bugungi kunning eng yorqin o'zbek estradasini yorqin yulduzlaridan ham yaxshi kuylay oladigan bir gapingizga qo'shilaman. Aktyorlarimiz bor. So'nggi yillarda barcha teatrlarimizda, qolaversa Muqimiy teatrida ham bir qancha klassik asarlar namoyish etilyapti. Keling, hozir ozgina bo'lsa ham shu haqida suhbatlashsak. Hazrat Mir Alisher Navoiyni asarlariga mana qo'l urildi. Mungancha bo'ldi mana Layla Majnun spektakli bizda yuqori darajada bir chiroyli sahnalashtirildi. Tohir Zuhro spektakllari, umuman klassik asarlar mana yaqin orada mana Bobur shoh spektakli. Umuman klassik asarlar biz
2 yil davomida bizning teatrimizda repertuarlardan ancha yaxshi joy oldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Shu o'rinda tomoshabinlarning mana shu klassik spektakllarga munosabati haqida ham to'xtalib o'tsangiz, chunki baribir hammamiz bilamiz, teatrga ko'proq insonlar hordiq chiqargani kelishadi, ko'proq komediya spektakllarini ko'rishga kelishadi. Alisher Navoiy asarlarini ko'pchilik ma'nosini bilmasligi ham mumkin, lekin baribir klassik asar u. Chunki mukammal asar. Mukammal asar baribir inson yaxshiligiga, o'sha ezgulikka xizmat qilishligini hamma muxlislar bilishadi. Chunki o'z oilaviy tashviflaridan vaqt ajratib teatrga kelgan inson ma'lum bir ma'noda bir ma'lum bir vaqtda shu klassik asardan agar bahraman ololsa, teatr aktyorlari, teatr soha egalari o'z maqsadlariga erishgan deb o'ylayman. Siz aytdingiz, mana hordiq chiqarish uchun keladi dedingiz, mana bizning teatrimizda nafaqat komediya spektakllariga hordiq chiqarish uchun, balkim mana shu mana klassik asarlarimizda juda ham chiroyli ariyalar bor, duetlar bor. Nafaqat biz mana shu ariyada mana shu ariyalarni eshitish uchun ham vaqtida mana shu Tohir Zuhralar spektakllar qo'yilgan paytlarda mana ustozlarimiz aytishadi, mana shu teatr eshiklarini sindirib kirishgan ekan. Mana shu bitta ariyasini, bitta qo'shig'ini, bitta duetni eshitish uchun kirgan ekan odamlar. Hozir ham mana shu muxlislar bor, albatta. Mana shu qo'shiqlar uchun, mana shu ariyalar uchun, aynan mana shu Tohir Zuhraning spektakldagi ariyalarini eshitish uchun ham keladigan muxlislar bor. Mana Layli Majnun spektakllarida qancha chiroyli ariyalar bor, duetlar bor. Demoqchimizki, har bitta spektakllarimiz o'zini muxlislari, o'zini muxlislari bor. Biz chunki aynan o'zim kuzatib boraman, har bitta spektaklni. To'g'ri, bizning muxlislarimiz komediya spektakllariga ko'proq ehtiyoj baland, lekin borki, men har vaqt kuzatib boraman. Agar sahnada rol ijro etayotgan paytimdan tashqari muxlislarimizni doimiy keladigan o'zlarini muxlislari bor spektakllar. Ayniqsa mana qarang, Tohir va Zuhro spektaklini duetlarini, ariyalarini o'zi bir dunyo, bir o'zi bir olam. Yoshgina bolachalik paytimizda shu Otmagoy tong duetini o'zini maza qilib o'sha payt bolaligimda, endi bu dargohda ishlayapmiz, buni endi ham yurakdan o'tkazib ayta olmasak, biz shuni ijro qilib ko'rsatsak. Salomxon boshladik. Hurmatli teletomoshabinlar, eshiklarni sindirib kirish shart emas. Hozir shirchoyni tomosha qilishda davom eting, barchasiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Otmagay tog' bog'aro az mehramon bo'lmasa, otmagay tog' bog'aro az mehramon bo'lmasa, qaydini ishq umutigida vao aylasun parvonalar ana parpra bag'rim yoquvchi sham jonon bo'lmasa, parpra bag'rim yoquvchi sham jonon bo'lmasa. Qarsanglar yangrab o'tish kerak, xuddi mendek kuylar ekansiz, belki ko'z tegmasin. Endi ana shunday a'lo kayfiyatda Shirchoy dasturini davom ettiramiz. Ana shunday maromiga yetkazib qo'shiq kuylay olgan insonlar oshxonada qanday? Oshxonada to'g'risini aytaymiz. Ha, to'g'risini. Yoki hammasini o'zimiz ko'rib baho beramizmi? Shunaqa qilaylik. Yaxshi. Shirchoy dasturida foydali nonushta sahifasi. Tomosha qilamiz, marhamat. Foydali nonushta sahifasini kuzatib, o'z taomnomasini boyitib borayotgan opa-singillarimiz, ekran qarshisidan uzoqlashmang. Har doimgidek sizlarga foydali retseptlarni taqdim etishda davom etamiz.
Xo'sh, demak bugun qanday foydali taom tayyorlaymiz? Bugun men aziz tomoshabinlarimizga, har bir insonga bizni ko'rib o'tirgan har bir insonlarga ertalabki yengilgina nonushta foydali nima deydi? Qizim yaxshi ko'radigan, qizim quymoq deydi. Albatta buni hamda hozir u mana shu quymoqni o'zi pishiradi. Erkin, mana shu qizim yaxshi ko'rgan quymoqni sizlarga pishirib bermoqchiman. Demak, ishni boshlasak bo'ladi. Bo'ladi. Biz uchun kerakli mahsulotlar mana tuxum, yog', o'simlik yog'i, kolbasa, mana ko'katlar, ko'k piyoz hamda pomidor kerak bo'ladi. Men sizga aytib turaman, birgalikda yordamlashib, menga birgalikda tayyorlaymiz. Demak, boshlaymiz. Tezroq tayyor bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar, to'g'rimi? Shubha to'g'ri. Ertalabdan nonushta qilmaganmiz hali. Qolaversa, studiyamizda mehmon sifatida qatnashayotgan Munisaxonga ham yuzlanamiz. Jarayon qanday davom etyapti? Tayyor bo'lib qoldimi? Azgina qoldim. Aha. Ko'rsatuvimiz so'ngiga qadar tayyor bo'ladi degan umiddamiz. Bir qancha uchrashuvlarda, tadbirlarda biz sizni ana shu parodiyani juda ham mukammal darajada amalga oshirganingizga guvoh bo'lganmiz. To'g'rimi? Bu qobiliyat qayerdan sizga yuqqan? Menimcha har bir sohada taqlid bo'lsa kerak. Shuning uchun siz yaxshi boshlovchi bo'lsangiz, sizdan keyingi mana shu kanalda yoki umuman Oyna jahonda televideniyaga keladigan yosh boshlovchilar xohlashsa, xohlashmasa ma'lum bir darajada agar sizni ko'proq kuzatishgan bo'lsa, sizga taqlid qilishadi. Siz erishgan darajaga erishgunga qadar baribir taqlid qilishadi. Yaxshi oshpaz shogirdi baribir ustoziga taqlid qiladi. Biz ham yosh san'atkorlar, yosh ijodkorlar deymiz. Ustozlarimizga baribir taqlid qilamiz. Boshida havasimiz taqlidga aylandi. Taqlidimiz kelajakda shu ustozlarga o'xshab, ustoz san'atkorlarga o'xshab, o'zbek xalqini, umuman san'at sevar xalqlarni qalbidan, ko'nglidan joy olsak ajab emas. Chunki yaxshi niyat, yoshlikda orzularimiz osmon bo'ladi. Orzularimiz ko'p. Ko'proq kimlarga taqlid qilib boshlagansiz? Marhum san'atkorlarimiz, O'zbekiston xalq artistlari, Muhim teatr aktyori Hamza Umarov. Hozirgi Milliy akademik drama teatri aktyori, ustoz san'atkor Nabir Rahimov. O'zbekiston qahramoni Zikr Muhammadjonov. Hozirgi kunda ustoz san'atkor Tesha Mo'minov, Fulat Said Qosimov. Ustozlarimiz shu ovozlardan boshlaganmiz. Yaxshi ko'raylik. Mayli. Bir necha yillar xalqimiz qalbidan, ko'nglidan joy olgan Muhim teatrini buyuk sahnasida teatr san'ati uchun xizmat qilgan san'atkor, marhum ustoz san'atkorimiz O'zbekiston xalq artisti Hamza Umarov. Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi kinosidan Sardorbek hammaga tanish jumla. Boy uchcha sohib jamol qosh ko'zi popikdag lablar esa g'unchadek shalo ko'zlarini qara. Mana sizlar shoh-shodisizlar. Shohlarga osonda o'ylaysizlar. Asli shohlarga qiyin, Sardorbek. San'atkorlarga ham oson emas. Qarsa chaldi so'zi bo'ladimi? Degan joylarda. Marhum san'atkor Soyibxo'jayev. Toshpol Toshiq spektaklidan ozgina lavha. Kuchli mikrofon shart bo'lmagan. Teatrimiz oxirgi qatorda o'tirgan muxlislarimizga sahnaviy nutqlari bemalol yetib borgan. Soyibxo'jayev. Atsizni ko'rdimi xayolim yavvoy kaptarday ustiga ketdi. Hop baqmaq qalarizdan keyzaylasin. Rahmatli qumrimdan keyin Sardorbek bunaqangi hurli qoni uchrataman deb sira o'ylamagandim. Yashang. Qurralay kuz, qurralay tunigingdan moralay. Qurralay kuz, qurralay tunigingdan moralay. Sen yalla aytganingda ohangiga yurg'alay. Sen yalla aytganingda ohangiga yurg'alay. Aylanay hoh o'rgilay. O'rgilay hoh aylanay. Muqomidan kelaman, senga qondosh bo'laman. Beshog'ochdan kelaman, senga qondosh bo'laman. Istiqbolingni ko'rib senga hamroh bo'laman. Istiqbolingni ko'rib senga hamroh bo'laman. Aylanay hoh o'rgilay.
o'rginlay ho aylanadigan joylarida. Qarsa ichalmasligingiz umuman iloji yo'q. Rahmat sizga. Endi va'da qilganingiz O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov. Shoir aytadiki, "Ne bo'ldi? Yashasang dunyoni to'ldirib yasha. G'amu anduhlarin o'ldirib yasha. Inson dunyoga kelar bir marta insonlik nomini bildirib yasha." Sağ olinglar. Rahmat, maza qildik. Ustozlarimiz yo'lni bersin, sardor. Albatta. Hamisha ularga havas ko'zlar bilan boqamiz, yo'llarini bersin. Oshxonada jarayon qanday ketyapti? Sardor, bilasizmi, foydali nonushtamiz tayyor bo'lgunga qadar teatrimiz sahnasida shu kunlarda juda ham tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'layotgan Olifta spektaklida Nurbeka bilan Musallam opa chiroyli bir obrazni yaratishgan. Avval mana shu obraz haqida biroz suhbatlashdik-da, keyin iloji bo'lsa mana shu spektakldan chiroyli parchani tomosha qilsak. Yaxshi, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, ha? Musallam opa. Avval spektakl haqida. Spektakl Olifta spektakli yaqindagina O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi ustoz san'atkor Ahad Parmonov tomonidan sahnalashtirildi. Olifta spektakli Olifta yigitga bag'ishlanadi, chunki shahardan qishloqqa borib, qishloqdagi qizni sevib qoladi. Umuman shu ustozimiz Shuhrat Rasulov o'ynagan birinchi qo'yilganida endi yaqindagina buni o'zimiz zamonaviy variantda zamonaviy kuy qo'shiqlar ohangida bir chiroyli sayqallashtirib yana sayqallashgan holatda ustozimiz Ahad aka Farmonov rejissyorlik qildilar. O'sha joyida Musallamxon kelamizni rolimiz bor. Olifta o'sha Quvonchbek bilan u yerda Salomatxon degan qiz yaxshi ko'rib qoladi qishlog'iga borib. Keyin u yerda qishloq hayotidagi sahnalar boshlanadi. Men qishloqni oddiy bir militsiya xodimiman. Keyin men militsiya xodimi Qumri degan qizni yaxshi ko'rib qoladi. Ya'ni Musallamxon Qumrixon rolini o'ynagan. O'sha yerda qarang, hattoki militsiya xodimi ham shunaqang ashula aytar ekanki, rejissyorimiz tomonidan aynan shunaqa sahnalashtirilgan. O'sha joyni agar Musallamxon xalaqit qilmasam, sizlarga xalaqit qilmasak keling, o'sha sizga yalinadigan joyim borim. Sizga yalinadigan joyim bor. To'g'riroq, siz yalintiradigan joyingiz bor. Musallamxon shu joyda ashula aytib kirib keladi, keyin bizning so'zimiz bor. Shu ko'rsatuvda kelib chiqib, ozgina improvizatsiyaga juda ham yaxshi harakat qilamiz, juda ham yaxshi. Mayli. Boshladik. Shirin so'z barnoyiga tilingda bobling bormi? Tilingda bobling bormi? Men aytayapti. Shaydalaring buncha ko'p. Yoki iqboling bormi? Shaydalaring buncha ko'p. Yoki iqboling bormi? O'rtoq komandir, shirchaydagi nonushtamiz tayyor bo'lyapti. Men senda xafaman. Ozgina nos qiladigan joyi bor. Yana nima bo'ldi? Nimaga mendan so'ramasdan shirchoyga keldik? Endi shir choy ich kim keldi-da? Chunki salomat chaqirdi. Bilasanmi, Qumri, men ham shir choy ich kim keladi. O'zi seni chaqirmoqchi edim, bir pasda orqamdan yetib kelyapsan. Chunki meni shir choyga sizdan oldin Salomatxon chaqiruvdi. Kim o' Salomatxon? Kechirasiz. Mayli, endi yaxshi ko'rganimdan keyin baqiraman-da Qumri, ke xafa bo'lma. Yura qol, seni shirchoydan ham yaxshiroq ko'rsatib olib boraman. Yo'q. Yura qol. Yo'q, bormayman. Yura qol. Yo'q. Yura qol. Yo'q. Hozir borsam shirchoyda pishirayotgan nonushtam kuyib qoladi. Mayli, unda nonushtadan niyatim hali katta. O'shaning uchun menga qara Qumri, xafa bo'lma. Endi yaxshi ko'rganimdan keyin baqiramanda, go'zalim. Borlig'im, hayotim. Mayli, nonushtani qil, iloji bo'lsa kuyib ketmasin.
Kel qalbimning otashi go'zal senga tomon tushdi xayolim Kel qalbimning otashi go'zal senga tomon tushdi xayolim Qayda seni so'zlari asal jonim gul shoxida qoldirmoling Qayda seni so'zlari asal jonim gul shoxida qoldirmoling Bir kile go'zalim yo'q dilimdagi g'azalim Mening dilimdagi g'azalim Shunaqa joyi bor. Qarshilaringni o'chib kerak. To'g'risi maza qildim. Umuman teatrga kirib yoki jonli spektaklni tomosha qilib, chipta olmasdan tomosha qilish yana ham ikki barobar maza qilar ekansiz. Bugun chipta olmasdan ko'rdingiz, qarang, naqadar baxtli insonsiz. Foydali nonushtamiz ham tayyor bo'lib qoldi. Hozir likopchalarga solamiz. Spektaklarni to'laqonli tarzda ko'rmoqchi bo'lsanglar, marhamat qilib teatrimizga taklif qilamiz sizlarni. Yana endi foydali nonushtamizdan bemalol tatib ko'rsak bo'ladi. Marhamat, Sardor. Katta rahmat, Nurbek aka, marhamat. Rahmat, rahmat. Tatib ko'rasiz. Katta rahmat. Ko'rinishdan juda chiroyli. Bu Munisaxonga va mehmonimizga ham taqdim etamiz. Marhamat. Nurbek aka, marhamat, tatib ko'ring, boshlab berasiz. Sizdan keyin. Marhamat. Mehmon tayyorladilar, mezbon baho beradilar. Hammasini yeb qo'ysam mayli. Yoqdimi? Juda ham mazali bo'pti. Asosiysi juda ham tez va oson pishadi. Rahmat, Musallamxon qo'lingiz zart ko'rmasin. Sardor yoqdimi? Juda ham yumshoq, juda ham mazali va juda ham foydali. Munisaxon, foydali nonushtamiz sizga ham yoqdimi? Albatta, yoqdi. Xursandmiz. Siz ham sovg'ingiz mehmonlarimizga yoqadigan umiddamiz. Nurbek aka, Musallam opa tashrifingizdan juda ham xursandmiz. Mazmunli suhbat uchun, jonli bir namoyishlar uchun, jonli qo'shiqlar uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Va hozir Musallam opa marhamat qilasiz. Suhbatimiz boshida ta'kidlab o'tganimizdek, ajoyib sovg'a sizga taqdim etish niyatimiz bor. Munisaxonda mana shu ajoyib guldastani qabul qilib olasiz. Ushbu sovg'ani Shilchoy dasturidan teatr ijodkorlari uchun sovg'a tariqasida beramiz. Voy, rahmat. Nafaqat sovg'a bu, ham shirinligi ham bor ekan. Yaxshi. Xudo xolasa, men mana shu sovg'angizni butun teatrimizdagi barcha ustozlarimizga Shirchoy ko'rsatuvi nomidan hamda mana shu Muxlisaxon nomidan taqdim qilaman. Katta rahmat. Nurbek aka, Musallam opa yana bir bor rahmat. Qiziqarli suhbat, jonli ijro uchun. Kelgusida albatta teatrdan yana yangiliklarni, yangi ijod namunalarini kutib qolamiz. Munisaxon, sizga ham alohida tashakkur. Kelgusidagi ishlaringizga ham rivojlar tilab qolamiz. Musallam opa, Nurbek aka yurtdoshlarimizga atalgan chiroyli niyatlarni taqdim etishlar mumkin. Shirchoy ko'rsatuviga, ko'rsatuvni barcha ijodkorlarga omad tilayman. Ilohim, hamisha ishlaringizga rivoch tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bizani teatrimizga hammalaringizni taklif qilaman. Xudo xolasa mana yaqinda mana shu repetitsiyasi ketayotgan spektakllarimizni premyerasiga hammalaringizni taklif qilaman. Katta rahmat. Yana bir bor barcha aziz yurtdoshlarimizga milliy kanal ijodkorlariga rahmat deymiz. Yaxshi kunlarda doim shunaqangi bir kayfiyatlarda ko'rishib yurishlik hamroh bo'lsin. Katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz va biz ana shunday aloq kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. MTV'de Shirchoy dasturi davom etadi va biz ana shunday aloq kayfiyatda suhbatimizni davom ettiramiz. Bizning studiyamizga navbatdagi mehmonimiz tashrif buyurganlar akademik O'zbekiston xalq rassomi Alisher Mirzayev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. Shirchoydan ichasiz, marhamat qilasiz. Maza qilib suhbatlashamiz. Alisher aka, keling dastlab Amerikada tashkil etilgan, o'tkazilgan shaxsiy ko'rgazmangiz haqida suhbatlashsak. Sardor, nima deysiz? Endi odatda deyarli har yili qaysidir davlatda ko'rgazmalarim bo'lib o'tayapti. Mana bu yil Norvegiyada mo'ljallanyapti. O'tgan yili undan oldingi yillari Amerikada bo'lib o'tdi. Masalan, avvalambor albatta asarlaringizni olib borib, butun tomoshabinga ko'rsatish, xulosalarni jamlash, uzoqqa yetuvchi xulosalar chiqarish, boshqa qilish, ikkinchi tomondan
Men üçün muhim bo'lgan jabhalardan biri şu Amerika ko'rgazma olib O'zbek rassomini nima qilish, namoyon etish. Ko'rgazmadan tashqari hali so'z berishganda ochilish marosimida umuman xalqimiz haqida, dunyo ham jamiyatda bizning xalqimizni egallagan o'rni haqida, kechagi kunimiz haqida, bugungi kunimiz haqida gapirgim keldi va tabiiyki o'zimni sohamdan kelib chiqib, ko'pchilikka aytdimki, mana Nyu-Yorkda bir nechta katta-katta muzeylarga bordim. Deylik, MoMA zamonaviy san'at muzeyi, Metropoliten muzeyi, Guggenheim muzeyi. Bularni barchasida 20-chi asr dunyo san'ati juda ham go'zal tarzda namoyon etilgan, berilgan. Men savol bilan murojaat etdimki, ko'pchilikka mana shu 20-chi asrni boshida bo'lib o'tgan tasviriy san'atda katta bir ijobiy jarayonlar, o'zgarishlarga axborotlar uchun bizning san'atimiz, o'zbek san'ati, xususan Kamoliddin Behzodni o'z davrida chizgan asarlarini ta'sir kuchi bo'ldi. O'sha 19-chi asr oxiriga borib tasviriy san'atda qaysidir ma'noda inqiroz ro'y bergandan keyin fransuz rassomlari Matisse, deylik, Picasso, Kandinskiylar, boshqalar o'sha davrda Yevropada, Yevropa poytaxtlarida bo'lib o'tayotgan musulmon san'at ko'rgazmasida Kamoliddin Behzodni 26 ta asl nusxa asarlari namoyon etilgan bo'lib va bu asarlarni ko'rgan o'sha 20-chi asr buyuklari o'zini eski qanaqadir prinsiplardan, deylik, bittasi Galand maktabi prinsipidan voz kechib, nazarini sharqqa, bizani san'atga qaratib, o'sha deylik Kamoliddin Behzodni asarlarini sarhisob qilib, larzaga kelib va shuni asnosida bir o'zgarish bo'lgan. Modamiki shunday ekan, 20-chi asr Nyu-Yorkda eng katta muzeylarda namoyish etilgan asarlarga bizning ta'sirimiz bor. O'zbek san'atini, bizning tariximizni, deylik, o'sha Kamoliddin Behzodni, bizning xalqimizning san'atimizni ta'siri beqiyos katta deb shu nuqtai nazarda xalqimizni dunyo hamjamiyatda tutgan o'rni xususida o'zim sohamdan chiqib bir ma'lumot berishga to'g'ri keldi. Alisher aka, hozir so'zingiz boshida ta'kidlab o'tdingiz, har yili dunyoning har turli xil mamlakatlarida ko'rgazma bo'lib o'tyapti dedingiz, to'g'rimi? Har yilgi ko'rgazmaga yangi suratlar qo'yiladimi yoki o'sha suratlar har yili turli xil davlatlarda namoyish etiladimi? Yo'q, endi har xil bo'lishi mumkin. Mana masalan, deylik, Norvegiyada, mana yaqinda bo'lib o'tadi. Norvegiyada muntazam mani bir deylik 50-60 ishlarimdan tashkil topgan galereya muntazam ishlab turadi. Va har yili o'sha yerga borganimda yangi asarlarni qo'shib, yangi ekspozitsiya, yangi ko'rgazma yangilanib turadi. Yangilanib turadi, albatta, yangilanib turadi. Buni ustiga endi ijodkor deganda albatta bir sohada ijod qiladigan rassomlar ham bor. Menda bir oxirgi 5-6 yil ichida adabiyotga bo'lgan munosabatim bir o'ziga yarasha romanlar shaklida paydo bo'lib, mana yaqinda 3-chi romanimni deylik nashrdan chiqadi. Birinchi, ikkinchisi juda ham katta e'tiroflarga sabab bo'ldi. Birinchi romanni shu kecha kunduz kino agentstva o'zini bu yilga badiiy film qilish programmasiga kirgizib qo'yishgan. U jarayonlar ham ketadi, ssenariylar yozilyapti, xullas ijodkorni xullas ijod to'xtamayapti. To'xtamaydi, hech qachon umri og'riydi. Alisher aka, ertaga 9 fevral kuni Hazrat Mir Alisher Navoiyning tavallud topgan kuni. Keling, hozir mana shu Hazrat Navoiyning portretlari ustida ish olib borgan ustoz rassomlarimiz haqida ham suhbatlashsak. 1948 yili Navoiyni yubileyi o'zimizda bo'lib o'tdi. Mana ismimni so'rasanglar, meni ismim Alisher. O'sha 48 yil tug'ilganman. Shu yildan boshlab bir bu ism keng rasm bo'lgan qo'yish. Mendan katta Navoiy, buyuk Navoiydan boshqa Alisherni uchratmayapman. Men birinchilar qatorida o'sha 48 yildan boshlab Alisher ismi rasm bo'lib boshlagan. Ana o'sha yili katta ishlar qilingan. Deylik, Qaydalov tomonidan Navoiyni portret chizilgan, bir etalon sifatida o'sha paytda qabul qilingan. Oradan vaqt o'tib, mana bir necha yillar oldin
Navoiyning keyingi bir yubileylari 525 yillik yubileylari bo'lib o'tdi o'zimizda. Shunda Abdulhaq Abdullayev tomonidan juda ham go'zal bir portret yaratildi. Men shu portretni chizish jarayonlarini hammasini kuzatdim. Abdulhaq Abdullayev barcha o'zbek rassomlariga qaysidir ma'noda ustoz, kaminaga ham ustoz. Men o'sha Navoiy kiygan zar choponni kiyib, qo'limga aso bilan turib bergan joyim ham bo'lgan bir nima qilib yordam sifatida sani o'sha paytda ancha sizga o'xshagan qaddi qomatim bor edi. Bir turib berayin deb o'sha turib bergan joylarim ham bo'lgan chizganlar. Endi Navoiyga ko'p rassomlar murojaat qilishgan. Masalan, men o'zim armiyada xizmat qilib yurgan paytimda meni general yo'qlayotganligini aytishdi. Sirojiddinov u odam aytdiki, mana qismni bir banket zali tashkil bo'ldi, shu banket zalini devorlariga surat chizsang. Men aytdim, yaxshi dedim, qaysi mavzuda chizaydisam, shu Navoiyni lirikasi bilan bog'liq bo'lsa, meni uyimda Navoiyni ko'p tomli asarlari bor. Aytdimki, bo'lmasam o'sha tomlardan turli mavzularni ikki qator, to'rt qator shu aforizm sifat nimalarni tanlab bersangiz. Kitobni orasiga qog'oz qo'yib, ertaga uchrashsak-da, endi u yerda ham sevgi mavzusi, ham ilohiyat bilan bog'liq mavzu, ham qarilik, yoshlik, falsafiy mushohadalarga boy turli mavzular bo'lsin. Men shularni har bittasiga bittadan surat chizib, tegiga arab alifbosida, kiril alifbosida yozuvlarni ham ustozimga o'xshab yozib qo'yaman deb. U odam juda xursand bo'ldi, ertaga sukuni olib keldi. Olib keldilar, keyin men varalasam deyarli hammasini shu sevgi mavzusini atrofida. Keyin ustozga men aytdim, ustoz bilan Chingiz Ahmarov bilan maslahatlashsam bo'ladimi desam, ha endi u buyuk inson, albatta, marhamat deb Chingiz akani oldiga kelib so'rasam, u odam aytdiki, endi shu har xil mavzularni izlab yurasanmi Navoiyni nima tushunib tushunmasdan, undan ko'ra Navoiyni hamsasiga yaxlit 5 ta dostoniga oldimi keyin suratlar ishlab, ularni bir o'zbek kompozitsiya bilan bog'lab ketishim mumkin deb. Ha, shunday qildim ham. Endi Navoiy mavzusiga deylik, mana ustozlardan Chingiz Ahmarov o'zlari ham butun umr ijodlari Navoiy bilan bog'liq. Navoiyni she'riyati bilan bog'liq, uni dunyoqarashi bilan bog'liq. Mana bir paytlar adabiyot muzeyi tashkil bo'layotganda professor Hamid Sulaymon ustozimizni chaqirib, katta devorlarga suratlar chizishga da'vat qilib, u kishi nima qilib, endi bizni ustozlar Navoiy bilan to'g'ridan to'g'ri asarlari bilan muloqoti bo'lishining sababi ustozlarimiz qaysir ma'noda arab yozuvidan xabarlari bor, eski yozuv, eski o'zbek yozuvlaridan xabarlari bor. Bemalol shuning uchun ham Hamid Sulaymon o'sha muzeyni tashkilotchisi juda ham xursand bo'lib, bu ustozlarimizni nima ijodiy namunalardan foydalanib muzeyni to'ldirishdi. Ana shundan keyin mana shu surat, hozir so'nggi chizilgan surat etalon sifatida tanlab olindi. Ha, o'zi odatda etalon sifatida o'sha 1948 yili chizilgan Kaydalovga bo'lish kerak edi, lekin bu paytda bir shoshilib chizildi, bir qoraroq bir ranglarda chiqqan qanaqadir obrazi kimgadir yoqib, kimgadir unchalik yoqmay, keyin ma'lum bo'ldiki, o'zidan o'sha Abdulhaq Abdullayev bir nechta variantlari bor, shulardan bittasi etalon vazifasida. Lekin ustoz, mana shu hozirgi bizni har doim suratlarda tomosha qiladigan Mir Alisher Navoiy bobomizning suratlari taxminiy ravishda chizilgan, to'g'rimi? Albatta. Nimalarga asoslanilgan? Masalan, deylik, o'sha suratlar chizilayotganda nimalarga asoslangan holatda taxminiy chizilgan? Endi manbalar, yozma manbalar bo'yicha, deylik, mana Bobur nomasida ham qaysidir ma'noda Navoiy haqida gapiradi, boshqa nimalar. Keyin Navoiy vafot etgandan keyin mana 17 asrda deylik Mahmud Muzahhibni chizgan portreti bor. Albatta, u kishi ham ko'rmagan, lekin bir nima manbalardan kelib chizgan. Abdulhaq Abdullayev ham bir 3 yil davomida turli o'sha tarixiy manbalarni yig'ib, o'qib, o'rganib, shuni asosida chizdilar. Albatta, bu yerda umumlashgan bir obraz desa ham bo'ladi. Navoiy mana bir asarlarda katta ma'noda shoir Navoiy, bir asarlarda vazir
asob bilan turdilar, qanaqadir bir mahobatli tarzda ifoda etilganlar, har xil navoiyni har xil holatda chizib, o'zlarini oxirgi 5-10 yil umrlarini shu navoiyga bag'ishladilar, zero o'zlari ham navoiyga o'xshab ketdilar. Turmush tarzlari, yurish-turishlari, bilim egaligi, ko'p o'qiganliklari nuqtai nazardan o'sha navoiyga tortib ketib, qanaqa qarang, ijodkor o'zining qahramonini sevib, o'rganib, uni orqasidan ergashib, suratini chizsa, qaysidir ma'noda o'zi ham o'xshab ketar ekan. Albatta. Alisher aka, siz bilan suhbatlashib to'g'risini mazza qildik. Qaniydi, suhbatimiz tugamasa, lekin vaqtimiz chegaralangan. Lekin bir narsaga haqiqatdan ham havasim kelyapti. Mana siz hozir 48-yil tug'ilganman dedingiz. Bugungi kunda xudo xolisi 70 yoshni qarshi olasiz. 70 yoshni qarshi olayotgan inson qarilikka hali shoshmay tursangiz ham bo'ladi, chunki hali siz ijod qilyapsiz, dars beryapman deyapsiz, ko'rgazmalar hali oldinda, qancha rejalar bor. Demak, sizga havas qilmasligimiz umuman iloji yo'q. Tashrifingizdan juda ham xursandmiz. Yana bir bor maroqli suhbat uchun katta rahmat Alisher aka. Feruza, bugungi ko'rsatuvimiz sizda qanaqa taassurotlar qoldirdi? Umuman oladigan bo'lsam, juda ham chiroyli o'tdi bugungi suhbatimiz. Mazza qilib suhbatlashdim. Albatta, bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldik, to'g'rimi? Ajoyib mehmonlarimiz bilan qiziqarli suhbatni amalga oshirdik, foydali nonushta tayyorladik. Umid qilamiz, bizni tomosha qilayotgan MTV muxlislari ham bir qancha kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Lekin vaqt har doim o'z so'zini aytgan. Biz Chirchoy dasturiga asta-sekinlik bilan yakun yasashimiz kerak. Aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan Chirchoy ko'rsatuvining keyingi soniga qadar xayrlashib qolamiz. MTV'dan uzoqlashmang. Chirchoy yorqin lahzalarga boy.